Assalomu alaykum azizlar, barchangizni yana bir bora diydor ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Bugun Dolce Vita Surprise xizmati bilan birgalikda Tojgul opamizning nevaralari Asal Adilbek nomidan atalgan surpriz sovg'alarini ulug' xonadoniga olib kelmoqdamiz. Bismillah, xolis niyatim hamroh, nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.